Sizni... Sizni nomingizni tilga oldim. Ehtimolki uni yolg'iz men eslab qo'ygandirman. Huzuringizga Demir Serxon emas. Mercedes tashrif buyurdi. Mercedes... o'lgan. Yo'q. Mercedes o'lmagan. Sizni shuncha yillar mobaynida unutmagan. Sizni tanigan yagona odam tirik. Men uchun Fernandga zarba bergan odamning kimligini bilishning mutlaqo hojati yo'q. Ammo o'tiraman sizdan. Bolaginamga shafqat qiling. Ah, yaramas. Muttaham. Ajoyib kashfiyotchi. Har tomonlama qulay. Avliyo erimni tashlab, uchiga chiqqan firibgarni bo'yniga ahbob bo'lib osilib yuribman. Yo'pray. Jumlalarni, so'zlarni qarang-a. Bu gaplar hali hol va zo'rini endi eshitasiz. Uchishga 2 soat qolganda bu rasvo bo'lsa qandaydir tabiyani topib olib og'iz burun opishyapti. Odamni har narsa bo'lgani yaxshi. Andrey, senden bir narsani iltimos qilsam maylimi? Bola to'g'risida emas. Qo'rqma. Shu soatingni menga sovg'a qil. Mayli. Endi biron zot hech qayerda, hech qachon bu la'nati soatni ovozini eshitmaydi. Radha, men seni seva olmayman, qalbimdan senga joy bera olmayman demaysanmi? Shuni maqsading. Sho'rpechada Radha, endi bu uyda turishga haqqing yo'q. Ortiqchalik qilayotgan bo'lsam, meni o'ldirib qo'ya qolmaysanmi? Ko'chaga hayda, bilganingni qil. Lekin Xudo haqqi bu qo'shig'ini bas qil. Biz doim bolalarga seni ibrat qilib ko'rsatamiz. Nimani orzu qilgan bo'lsang, hammasiga erishding. To'g'ri. Lekin odatda hamma narsaga erishgan kishini maqsadi ham tugaydi. Yolg'izligi yana ham seziladi. Turmushga chiqishing kerak. Gap bunda emas. Xo'p, devor. Lekin hozirgi amaling bilan qiyin bo'lsa kerak. Xotini yo'q ministr duch kelmasa agar. Bilasanki, erkaklar xotini o'zidan pastroq bo'lganini yoqtirishadi. Qani o'z erkaklar? Butunlay qurib ketgan. Qaysi erkak hozir teatrga, vistovkaga boradi? Nuqul ayollar-ku. Erkaklar yon boshlashib televizor ko'rishadi. Yo pivoxonaga yugurishadi. Qirqqa kirmasdan qorin qo'yib yuborishadi. Kiyimlari g'ijim, botinkalari iflos. Botinka nima aloqasi bor? Jonim chiqib ketadi botinkasi iflos erkakni ko'rsam. Siz ham yaxshisiz. Nuqul bamisol to'tiqushdi. Ipolitmasman, ipolitmasman deysiz. Nima ularga qanday qilib hammomga borganingizni gapirib beraymi? Nima ertaga maktabda Nadya yangi yilni qandaydir bir sayyoh bilan kutib oldi degan gap tarqasinmi? Men sayyoh emasman. Nahotki ko'rmayotgan bo'lsangiz. Men shunchaki baxtsiz odamman. Nima baxtsiz odam sayyoh bo'lishi mumkin emasmi?